O'zbekiston bo'yicha eng arzon оптом kiyim-kechak bozoriga keldik. Bu yerdagi narx-navolarni sizlarga birma-bir arzonlanib chiqamiz. Narxlar bomba. O'zbekiston, balki dunyo bo'yicha desa ham bo'ladi, chunki Xitoy 2 deb tanilgan bu bozor. Xitoydan keyin ikkinchi o'rinda turadigan bozor. Shapkalar 4000 dan ekan. Mana, nechov bor ekanlarsin. 4000 so'mga shapka bormi? 35 ming so'mdan ekan pachkaga. Kattasi nechi? Размер aka? Ikkinchi, to'rtinchi sinf. Qorbobo kiyimlar 25 ming so'm ekan. Qanaqangi? Ey, yomg'ir yo'q bugungi. 35 ming bilan? Bekarchilikda. 35 ming ko'kam bor. Oxiri. Bular ham shunaqa narxlar degan. 45 ming so'mdan ekan mana. 45 mingdan kelin ko'ylakda. Pachkaga 55 ming so'm ekan, abaya fasonda 48 dan 56 gacha размер. 50 dan. 50 dan 56 gacha. Pachkaga 25 ming so'm ekan. Mana. Qalin materiali. Расцветка lari. Pachkaga 70 ming so'm ekan bular. Общий. Pachkaga 15 ming so'm qilib berar ekan buni. Bular 38 ming ekan pachkaga. Mana. Tepa past mana 85 ming so'mdan начёс li, размер 58 gacha. Pachkaga 35 ming so'm ekan bular. 50 gacha размер. Pachkaga 55 ming so'm ekan bular. Bular 85 ming ekan. 85 ming yo'q. Mana. Pachkaga 90 ming so'm ekan bular. Qalin начёс.